Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, Surxondaryolik millioner seriyasining navbatdagi qismi. Do'stlar, biz 0 rubldan 1 million rubl ishlashimiz kerak. Buni hammasini sizlarga ko'rsatib boryapmiz. Lekin biz yana hozir 0 rublga tushib qoldik. Kimdan-kim agar tushunmasa, buni oldingi videoni ko'rsanglar tushunasizlar. Yana bir biznesmen yurtdoshimizni ko'rsatamiz. Xullas, sizlarga yoqadi bu biznes model. Videoni oxirgacha ko'rsanglar hammasini tushunasizlar do'stlar. Ko'ringlar, qarochi. Qani o'zim ketdik. Firdausbekka alangalik assalomu alaykum. 1000 rubllik salom ketdi do'stlar. O'chirib qo'yganmiz. Alo. Qanaqasiz? Salom. Man keldim uje. Nechinchi kvartira? 19-33 kvartira, aka. Ha, bo'ldi, hozir men chiqyapman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday qanday sizsiz? Sog'lar. Do'stlar. Keling. Şehirde yaşayız mı? Ha, hani? Şehirimiz, stüdyamız aki. Yok, bismillahirrahmanirrahim. Dostlar, bana biz yosh tadbirkor Abosbek tuyudamız. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Rustam aka. Kelgan uchun katta rahmat, taklifimizni rad qilmagan uchun katta rahmat. Assalomu alaykum, Rustam akani podpishiklari. Mani ismim Abbos, men Farg'ona viloyatida tug'ilganman. Hozirgi kunda Sankt-Peterburgda ishlab, kichkinagina biznes boshlaganmiz. Bu qanaqa biznes? Ko'pchilik o'zi tushunmayotgandirdi. Endi bu biznes internetda, internet magazinda sayt ochganmiz. O'sha saytimizga har xil tovarlarni qo'yib sotyapmiz. Yaxshimi? Hozirgi kunda yaxshi. Boshlanishiga yaxshi bo'lyapti. Yaxshi. Do'stlar, shu yerga bir urg'u berib o'tmoqchiman. Nima uchun aynan internet magazindan biznesni boshlash yaxshi? Chunki internet magazin ochgandan keyin mana offline magazin bor, online. Online bu internet magazin, offline bu ko'chada mana торговый помещение olasizlar. Uni arenda to'lash kerak, ishchi olish kerak, IP, nalog, buxgalteriya, juda ham ko'p muammolari bu. Internet magazinni ochdinglar, birinchi biznesni boshlash bu juda ham qulay. Sizga yana savolimda, nima uchun aynan biznesga kirib keldingiz? Buning sabab bormi? Endi bu biznesga kirib kelgan sababi, men o'zim yoshligimdan qiziqaman qanaqadir ishni boshlab, biznes qilishdi. Endi bu sababi shu o'zimni kelajagimni yaratish uchun, qanaqadir odamlarga motivatsiya berish uchun, mana ko'rsatib, Rossiyalarda ham bo'ladi biznes qilsa degan maqsadda ochganmiz bu biznesni. Endi hozirgi kunda sizni biznes mana bu sxemangizni tushuntirib bersangiz, siz Xitoydan zakaz qilasiz. Qanaqa tovarlardi? Endi hozir biz Xitoydan zakaz qilyapmiz, ko'proq bezprovodli naushniklar, mana odamlar talabiga qarab mashinkalar sotib oladigan mashinka, elektronika. Mana shu ham tovar o'sha yerdan. Shu tovarlar kelgan, mana yarimtasini sotib bo'ldik, hozir sekin-sekin sotyapmiz. Duxiylar bor, yaxshi-yaxshi. Keyin shu ayollarga fen, sochini utuk, gafri shunaqa narsalar bor. Yurtdoshlarga sotasizda? Klientlar bizning yurtdoshlarimiz. Saytimiz ham shu yurtdoshlarimiz uchun o'zbekcha sayt ochilgan. Saytingiz nomi nima? Saytimiz nomi alibaba.uz.ru. Ha. Endi yana sizga bir savolim, mana siz olib keldingiz. Mana shu elektronika, texnika, hamma narsani zakaz qilib olib keldingiz. Buni qanday sotasiz? Qayerlarda reklama qilasiz? Endi biz hozir saytimizni ko'p odam bilmaydi, shuning uchun Odnoklassnik, Kontakt, Instagram, Yula, Avitolarda sotyapmiz.
Siz taklif qilgan sababi shu birgalikda shu saytni rivojlantirib, kerak bo'lsa boshqa odamlarga ham taklif qilaman, shu birgalikda ishlashdi biz bilan. Bo'yda bormi bu ishdan yo'q? Hozirgi kunda ko'proq bizga kelib turgan zakaslar shu Odnoklassnik va ruslar ham zakas qilyapti yo'llarda. Bizda dostavka bespilotli metrogacha. Agar yurtdoshlarimiz stroykada uzoqroq joylarda ishlasa, shu talabga qarab olib borib ham beryapmiz. Dostavka bespilotli bizda. Yo, nima uchun mana masalan o'zimiz yurtdoshlar AliExpress'dan zakaz qilmaydi-yu, misol sizdan zakaz qiladi. Sizdan olishadi. Endi bizning internet magazinimizning qulay tarafi AliExpress'ga o'xshab, oldindan pul olmaymiz. Bo'lmasam pochtasiga olib bormaymiz. Shu aytgan joyiga olib boramiz, tekshirib, ko'rib, ishlatib, yoqsa oladi, yoqmasa qaytib berish ham mumkin. To'g'ri, chunki shunaqa muammolar ham duch keladi. Mana o'zimiz yurtdoshlar stroykada ishlagan payti qaysi pochtaga zakaz qilishni ham bilmaydi. O'zim ham bunaqa muammolarga juda ko'p duch kelganman, zakaz qilganman, rasmda boshqa narsa keladi-da. U puliga daj arzimaydi u narsa. Endi bizda ko'rib, ishlatib, garantiyalar bilan beramiz. Yoqmay qolsa yo bo'lmasa birorta joy buzilib qolsa, almashtirib, boshqa tovarlarga ham almashtirib beraveramiz. Ha, bu juda yaxshi. Endi qanaqa mahsulotlar bor? Shuni bir ko'rsatib bera olasizmi menga? Endi mahsulotlar mana shu korobkada kelgan bitovoy texnikalar bor. Hozir ochib bir ko'ra olamizmi misol nimalari bor? Endi Rustam aka men sizga hammasini ochib ko'rsatingda o'zi aynan qanaqa tovarlar bu. Odamlar qiziqadi-da baribir. Колонка, JBL колонка. Bu nima bu? Antiradar mı? Bu antiradar. Smart soatlar, bezprovodnoy naushnik. Bezprovodnoy naushniklar ha bular. Do'stlar, Apple ski bezprovodnoy naushniklar. Ha, bu lekin normal narsa bu. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Bir. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, salomlar bo'lsin. Normal mavzu bu, yosh bolalarga juda ham yaxshi. O'zbekistonga yuborasizlar, bolalar o'ynab yuradi, balki kimdir artist bo'lmoqchidir yoki boshlovchi, mana shu zo'r o'yinchoq bo'ladi yosh bolalarga. Nima deysizlar? Xo'sh, yana qanaqa qiziq-qiziq tovarlar bu? Necha pul turadi bu? Bu 1000 rubl turadi. 1000 rubl. Bor yo'g'i 1000 rubl do'stlar. Yana qanaqa tovarlar bu? Endi bizda shu tovarlar ko'p. Mana do'stlar, hozir bu adashmasam bu kolonka bu, to'g'rimi? Ham musiqa aytadi, pod musiqa svetlar yonadi. Svetlar yonadi. Xo'sh, do'stlar, men bu yerda ko'rayotgan narsalarni ko'rsatay. Mana bu soat, mana Versace. Versace soatlar qizlarga yaxshi sovg'a bo'ladi deb o'ylayman. Bu qancha? Ular 1.5 ming rubl. 1.5 ming rubl mana. Antiradar do'stlar. Yana mana bu power bank anchadan beri sotib olmoqchi edim. Bu do'stlar quyoshdan zaryad oladigan power bank. Ayniqsa O'zbekistonga bu juda ham qulay. Svet bo'lmagan paytda yoki toqqa pohodga chiqib ketgan paytda bu mana telefonni olib ketasizlar, quyoshga qo'ydinglar, zaryad oldi, telefon zaryadga qo'yib ketaverasizlar. Bu juda ham qurtoy shtuka. Xo'sh, yana mana shunaqangi do'stlar, umni chisi deydi buni ruslar. Naushnik bo'ldi. Bu naushnik aynan fitness uchun juda ham qulay. Bular qanchadan? Ular 900 rubl. 900 rubl. Yo'q, zaryad qancha ketadi? 4 soat ketadi. Abusbek, hozirgi kunda mana shu internet magazindan foyda qanaqa bo'lyapti? Endi hozirgi bo'lib turgan foyda biz ya'ni sof foydani hisoblasak-da, misol sof foydani hisoblasak, hozir aka biz ko'proq Odnoklassnik, Instagram, o'zimiz saytlarda zakaz bo'lib turibdi. Hozirgi kunda 50 ming foyda bu. Sof foyda bo'lib turibdi. Endi ko'proq obrotni ko'tarib, klientlarni ko'proq yig'ish maqsadida YouTube kanali ochganmiz. Mana o'zimiz kichkina studiyamiz. Shu yerda o'tirib, obzor qilib, odamlarga tushunarli bo'lish uchun ishlatib, ko'rsatib, YouTube'da yana tovarlarni ko'rsatib berasiz. Ko'rsatib, obzor qilamiz YouTube'da.
Endi keling mana shu YouTube kanalingizda 3 ta mana shu yerdan hozir tanlab 3 ta bir device olamizda rozgirish qilamiz. Masalan, birinchi o'ringa kelingki radar, ha? Qimmatroq shuda. Birinchi o'ringa radar, ikkinchi o'ringa Mozer mashinkasi. Ha, Mozer mashinkasi. Uchinchi o'ringa keling mana shu bezprovodnoy naushnikni. Shuni sizni kanalingizga rozgirish qilsak bo'ladimi yo'qmi? Bo'ladi aka. Ha? Bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Do'stlar, bu hamma sizlar uchun. Demak, Abbosbekning kanaliga kirib obuna bo'lasizlar. Ssilkasini opisaniyada qoldiraman, kommentariyada ham bo'ladi. Ssilkasini bosib kirib podpiska bo'lib qo'yasizlar. Shu video chiqqandan keyin bir haftadan keyin prime translyatsiyada e'lon qilamiz. O'zingiz e'lon qilasiz bo'lmasa. Shu 3 ta device do'stlar, rozgirish. Eslatib o'taman. Birinchi o'ringa do'stlar, antiradar. Ikkinchi o'ringa, bu nima dedingiz? Muzi dedingizmi? Mozer. Ha, Mozer mashinka soch oladigan. Uchinchi o'ringa bezprovodnoy naushnik. Podpiska kiringlar do'stlar. Yana bir taklif Rustam aka sizga. Agar shu videoni ko'rib, sizni podpischilaringiz shu nomerlarga aloqaga chiqib, saytimizdan zakaz qilib, shu nima qilsa, har bitta olib turgan tovariga bizda podarkalar bor shunaqa. Masalan, naushnik podarka qilamiz, shunaqa kabel, zaryadnik, va boshqacha podarkalarimiz ham bor. Demak, bitta hozir men bezprovodnoy naushnik zakaz qilsam, necha pul turadi? U 1500 so'm turadi. 1500 ga zakaz qilsa, juda xili ko'p, har xillari bor, arzoni, qimmati va srednisi, bu o'rtachasi, 1.5 ming. Demak, zakaz qilsam, menga yana Buning uchun pul to'lamaymizlar, qo'shib menga berasizlar podarka. Dastavka ham qilib berasizlar, ham podarka qilib. Do'stlar, shuncha podarka, shuncha skidka, bu hamma sizlar uchun. Do'stlar, telefon raqamlarini ko'ryapsizlar, tezda telefon qilinglar, zakaz qilinglar. Power bank, hamma narsa bu, hamma narsa. Nima kerak bo'lsa zakaz qilishingiz mumkin. Tovarlar bilan tanishib chiqish uchun Alibaba UZ saytiga kirasizlar. Hozir qanday qilib kirishdi? Ko'rsatamiz, bemalol kirib zakaz qilishingiz mumkin yoki prime telefon qilsa ham bo'laveradi. Boshqa tovarlar qiziqtirsa, topib, zakaz qilib, yetkazib beramiz. Hatto do'stlar, mana shunaqangi sumkalar, mana ryukzaklar, mana shunaqangi mana ryukzaklar ko'rib turibsizlar. Juda ham kachisvini, suv, yomg'ir suv o'tmaydigan. Bu endi aytam modni bo'lar uchunda bu. Bitavoy texnikalar. Ha, bitavoy texnikalar ham bor. Do'stlar, mana uyga zakaz qilsanglar, bemalol mana sok qiladi-da bu mevalardan. Shunaqangi blender. Shunaqangi mana shu endi jachun urmayman-u bu narsalarni. Xullas, har xil narsalar bu. Nima kerak bo'lsa, zakaz qilishlar mumkin bemalol. Abbosbek bilan bog'lanasizlar. Ammo siz kerakli narsalarni zakaz qilasizlar. Do'stlar, barcha mahsulotlar bilan kengroq tanishmoqchi bo'lsanglar, alibaba.uz.ru saytiga kirasizlar. Mana do'stlar, telefon raqamlari ham turibdi. Bemalol telefon raqamlari orqali bog'lanishlar mumkin. Shu bilan bir qatorda sayt do'stlar, hammasi o'zbekcha qilingan. Shunchaki tovarni tanlaysizlar. Hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. Shunchaki do'stlar, tovar tanlaysizlar. Mana masalan, mana shu bezprovodnoy naushnik menga yoqib qoldi. Xarid qilish degan joyi bor. Xarid qilish degan joyga bosasizlar, korzinkaga tushadi. Korzinkaga kirib, o'zingizlarning telefon raqamingizni, manzilingizni kiritsanglar, maylingizni kiritishingiz shart emas. O'zlari mana shu bolalar o'zlari sizlarga aloqaga chiqadi, bemalol yana suhbat qila olishingiz mumkin. Lekin oddiyroq bo'ladi agar kimda-kim tushunmasa, shunchaki tovarlarni ko'rib chiqinglar, tovarlar yo'qsa agar telefon raqamlaridan terasizlar. Telefon orqali ham любой Google'dan, Yandex'dan kirib, alibaba.uz.ru saytiga kirsanglar, hamma tovarlar bilan tanishib chiqib, bemalol xarid qilishingiz mumkin.